Assalomu alaykum hammaga. Sizlarga bitta zo'r yangiligimiz bor. Bitta Telegram kanal ochganmiz. Uy olmoqchi bo'lib yurgan odamlarimiz uchun judayam qulay, zo'r uy olaman deb yurganlar uchun zo'r Telegram kanal ochganmiz. Uyimizni sotaman deb yurganlar uchun ham zo'r informatsiya. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, полный подробно tushuntirib ketamiz. Qaranglar, bu Telegram kanalimiz bu oluvchilar uchun ham ishlaydi, bu sotuvchilar uchun ham bemalol ishlaydi kanalimiz. Qaranglar, uy olmoqchi bo'lganlar bizaga полный anketa qilib to'lib, administratorimizga anketa qilib to'ldirsanglar, sizlarga necha xona kerak, nechinchi etajdan kerak, qaysi rayondan kerak, hovli kerakmi, dacha kerakmi, o'sha to'g'risida полный подробно anketa to'ldirib turib bizani administratorimizga jo'natsanglar, uyini sotmoqchi bo'lganlar o'sha bizani Telegram kanalimizni kuzatib borsanglar, o'sha anketalarga sizlarni uylaring mos turadigan, tushadigan bo'lsa, bizani administratorga aloqaga chiqsanglar, tayyor klientni uyingizga olib boramiz. Mabodo agar tushunmagan bo'lsanglar, полный pastda описание da ham ko'rsatib ketamiz, administrator nomerlarini ham ko'rsatamiz, Telegram kanalimizni ссылка sini ham ko'rsatib ketamiz. Mabodo, masalan, tanishlaringiz uy olmoqchi, sotmoqchi bo'lsa, ularga jo'natib qo'ysanglar, bizga ham qulay, sizlarga ham qulay degan umiddaman.